assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari. kanalimizga xush kelibsiz bugungi videoda mana shunday ajoyib ko'rinishda va juda ham mazali bo'lib chiqadigan turkcha pide tayyorlash retseptini o'rganamiz birinchi bo'lib ishimizni xamir qorib olishdan boshlaymiz idishimizga 1 piyola sut 1 ta tuxum oqini solamiz sarig'ini esa pidemiz ustiga surish uchun olib qo'yamiz 2 osh qoshiq o'simlik yog'i bir choy qoshiq droja bir choy qoshiq tuz va bir osh qoshiq shakar solib yaxshilab aralashtirib olamiz shakar va tuzlari erib ketishi kerak eslatib o'taman sut iliq haroratda bo'lishi kerak bo'lmasa xamirimiz yaxshi oshmay qolishi mumkin juda issiq ham bo'lmasin drojamiz kuyib qolishi mumkin unimizni oz az ozdan solib yumshoq xamir olamiz xamir biroz qo'lga yopishadigan yumshoqlikda bo'ladi xamirimiz shunaqa tekis silliq holatga kelgandan ki keyin ustini yopib bir soatga iliq joyga oshirishga olib qo'yamiz bu orada nachinkamizni tayyorlab olamiz buning uchun bizga ikki yuz gramm farsh va ikkita kichkina hajmdagi pomidor va boshqa mahsulotlar kerak bo'ladi pomidorimizni mayda kubik shaklida to'g'rab olamiz eslatib o'taman pidemiz uchun ketadigan masalliqlar ro'yxatini video ostidan ham topishingiz mumkin pomidorlarimizni to'g'rab olgandan keyin bir chetga olib turamiz va boshqa mahsulotlarimizni ham tayyorlab olamiz xohishga ko'ra ko'katlardan foydalanish mumkin men ukrop va kinzadan foydalandim buni ham mayda qilib to'g'rab olamiz va bir chetga olib turamiz bir dona o'rtacha kattalikdagi piyozimizni ham mayda shaklda to'g'rab olamiz pomidor va piyozni blenderda maydalab olsak ham bo'ladi piyozimizni ham shu shaklda to'g'rab olamiz endi pishlog'imizni qirg'ichning katta tishidan o'tkazib tayyorlab olamiz pishloqni yaxshi eriydigan turidan foydalanishni maslahat beraman pishlog'imizni ham tayyorlab oldik endi kattaroq idishimizga hamma mahsulotlarimizni solib nachinkamizni to'liq tayyorlab olamiz oila a'zolarimiz soniga ko'ra masalliqlarni ko'paytirib tayyorlashimiz ham mumkin hamma mahsulotlarni idishimizga solamiz va xohishga ko'ra ziravorlardan foydalanish mumkin men ikki yosh qoshiq o'simlik yog'i yarim choy qoshiq qora murch va bir choy qoshiq tuzdan foydalandim hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz shuning bilan nachinkamiz tayyor bo'ldi bu orada xamirimiz ham oshib chiqdi ortiqcha havolarni chiqarib olamiz va stol ustiga qo'yib olamiz aytib o'tganimdek xamir biroz qo'lga yopishadigan bo'ladi shuning uchun stolimizni yog'lab ishlasak ishimiz ancha osonlashadi xamirni teng 3 qismga bo'lamiz va ikkita qismini bir chetga olib turib bittasini yoyishni boshlaymiz avval shaklida yoyishimiz kerak xuddi shunaqa shaklda yoyganimizdan keyin yog'langan listimizga ko'chirib olamiz va nachinkamizni bir tekisda yoyib chiqamiz nachinkani yoyishda xamir chetidan ikki santimetr joy qoldirishimiz kerak bu pidemizga shakl berish uchun kerak bo'ladi xuddi shunaqa qilib pidemizga shakl berib chiqamiz va chetlarini yaxshilab chimdiq chiqishimiz kerak bo'lmasa pishish jarayonida ochilib ketishi mumkin bu arada duxovkamizni 200 yuz darajaga qizdirib qo'yamiz olib qo'ygan bitta tuxum sarig'imizga bir choy qoshiq sut solib yaxshilab aralashtirib olamiz va pidelarimiz ustiga surib chiqamiz tuxum pidelarimizni yanada chiroyli bo'lib pishib chiqishiga yordam beradi Da da, va xohishga ko'ra kunjut sepib olamiz 200 darajada qizib turgan duxovkada 20-25 daqiqa davomida pishib chiqadi har kimni duxovkasi har xil shunga ko'ra pishish darajasi va vaqti o'zgarishi mumkin deyarli pishib chiqdi endi buni ustiga tayyorlab qo'ygan pishlog'imizni bir tekisda sepib chiqamiz va qizib turgan duxovkaga pishloqlar eriguncha qo'yib olamiz mana pideylarimiz tayyor bo'ldi endi xohishga ko'ra kesib dasturxonga tortishimiz mumkin shuning bilan bugungi videomiz nihoyasiga yetdi bugungi video ham sizlar uchun foydali bo'ladi deb umid qilamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang liyk va izohlaringizni kutib qolamiz kelgusi videolarda ko'rishguncha salomat bo'ling